Qani? O, bajanursan. Hammangizz sekin tovush chiqarmasdan yuring. Men sizlarni barchangizni yaxshi eshitib turibman. Menda bir reja bor. Biz hammamiz sog' salomat chiqamiz. Ketdik, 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 ketdik. To'xtanglar, biz ishni oxirigacha bitirmadik. Bu seni kristal simni yomon ko'rasan dedi. Ya Xudo. Bu yerni kimdir tekshirishi kerak. Qani sen, tezroq tekshir. O, senga rahmat. Aynan qo'ling joyidami? Yana bir marta tekshira olsammi? O, xo'p, do'stim, sen qahramonlik ko'rsatding. Shuning uchun senga dastxat qo'yib beraman. Yana bir marta tekshira olsammi? Qo'ysangchi, senga botirlik damlamasini beraman. Endi bora qol. Xo'p. Do'stlar, men Groxni o'ldirdim. Mana u yaramas. Ehtiyot bo'lib harakatlanish kerak. O, oppa. Men Groxni futbolkasini yomon ko'raman. Nima deding, yaramas? Do'stlar, o'zingizni bosing, tezroq juftakni rostlash.